Osman Silek çizip kurs tamam. Mana tasavvur qilinglar, mana mana bunaqa bo'lib turadi. Do bo'lib turadi narx deyilgan, na premierda. Yangilik chiqishidan 15 sekund oldin deylik. 15 sekund, 10 sekund oldin bitta движение bo'ladi, kichkina движение bo'ladi. Va yangilik chiqqandan keyin o'sha движение kuchayib ketadi. Ya'ni bu narsani 10-15 sekund oldin ko'rish mumkin grafikda. Mana man просто hozir grafikni ko'rdim, mana 17-da, mana CPI bo'lgan, kechki payt 11da 00, to есть GMT vaqti bilan necha bo'ladi, mana ko'rib turgan bo'lsanglar 17-chi mana CPI. Ya'ni kecha o'sha novosti chiqqan paytda to есть bo'lgan yangilik, to есть mana o'sha mana bu kod funtning ko'tarilishi aynan o'sha novosti paytda bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, aynan narx haqiqatdan, to есть aynan novosti chiqqan tomonga yurgan va albatta buni 40-50 punkt atrofida va albatta buni to есть ko'rish mumkin mana grafikda, ya'ni novosti chiqishi bilan narx tepaga yurgan va hop, qayerdan bilamiz buni? Окей, чи заводской ю GM'dan чыккан чим. GM кы берген. Вот, каттан билабыз муну. Билабыз, чүнки яңгылык чыгышыга айнан 10-15 секунд калганда. То есть яңгылыгын кайрдан окуш мүмкүн эмес. Айнан 10-15 секунд калганда битти скачок берады. Айнан яңгылык чыккандан кийин 10 тана 8 та халатта ошо скачок томонга жүрөт балдар. Endi yangilikni qayerdan aytishni so'rash uchun to'g'risi biroz odam dangasaroq bo'lishi kerak. Internet qaraylik tiqilyapti yangilik sayti, endi shuni ham aytishim kerak. Yo, kommentlar yo'q, boshqa telefondan qarayapman. Pastga skachok bersa, demak pastga ketadi. Farqi yo'q. Da, selga bo'lishi ham mumkin, farqi yo'q, farqi yo'q. Aynan o'sha skachok tomon, o'sha 10 sekunddan oldin skachok tomon bo'lgan tomonga qarab yuradi. Endi vaqtingiz bo'lsa, mana hurmatli treyderlar, o'quvchilar, shogirdlar, vaqtingiz bo'lsa kalendarni ochib, o'sha vaqtini qarab, GMT vaqtiga qarab, yangilik qachon chiqqan va qanaqa ishlaganini tekshirib chiqishingiz mumkin, qanchalik ishlagan va kelajakda ham mana o'rgatib